Dubayda 70 million dollarga baholangan uyni ko'rgani bordi. Uyga kirishimizdan oldin dronlarimizni yaxshilab nastroyka qildi, chunki uyimiz juda ham chiroyli edi. Tashqaridan olgan kadrlarimizga bitta e'tibor bersanglar, uyni полностью manzarasini ochib bergan. Uyga kirishimizdan oldin обязательно oyog'imizga bakila kiyib oldi, chunki uy kачествоsi juda ham yuqori edi va kirishimiz bilan ko'zimiz 700 yoshga to'lgan daraxtga tushdi. Daraxt ham mayli, uyga kirishga juda ham chiroyli bo'lgan pianino qo'yib qo'yishdi va narxini surishtirsam 275 ming dollar ekan va bu faqat aksessuar ekan. Sal o'zimniki bo'lib deb tashqariga chiqdim, havoni almashtirib podvalga tushdim. Podvalga tushsam, voy, bundan ham ajoyib ekan. Million dollarlarga baholangan mashinalar, podvalning o'zini planirovkasi umuman boshqacha. Lounge zonaga o'tsam, 15 ming dollarga baholangan futbol stoli bor ekan. Bundan tashqari bu yer o'zini alohida kinoteatri yoki bo'lmasam alohida spasi, xullas hayot tarzini вообще yorib yuborishibdi. Asta-sekinlik bilan Gassindaga ham o'tib oldim. Gassinda bir emas, ikkita ekan bu yerda, lekin sekin yurib kачествоlarini ko'rdim. Keyin tepaga chiqib, eng baland etajdagi penthouse-ni obzorini olishni boshladim. Buni o'sha Instagramga qo'yganman, kirib ko'rsanglar bo'ladi. O'zini alohida lounge zonalari, hattoki sportivniy zali joylashgan. Bularga eng tepada. Menga yoqqan narsa bo'lsa, tashqaridagi kinoteatr, bu yerdagi manzaralar umuman boshqacha bo'ladi. Tasavvur qiling, bu yerda jakuzi'da o'tirib, palmani ko'rib o'tiribsiz. Shunaqa uylarda yashash hamma niyat qilganligi nasib qilsin. Bu uyimiz 70 million dollar bo'ladigan bo'lsa, xuddi shunaqa narxga Toshkentdan nechta uchastka olsa bo'ladi. Обязательно yozib qoldiringlar.